alaykum qadrli muxlislar. Stihl benzopilasini sizlarga hozir yig'ishni ko'rsatib o'tamiz. Tak. Ochamiz, o'zi pashti tayyor keladi. Zanjiri bo'ladi, komplektida shinasi bo'ladi. Hatto nimagadir komplektatsiya polniy emas ekan bu. Ключи yo'q deb o'ylasam bor ekan. Значит, qarang. Nima bo'ladi? Ключи o'zi bilan отверткasi bilan. Ochamiz, shoshilmasdan. Originalni beshti baribir o'ziga xos ko'rinishlari yaxshi bo'ladi. Zanjir qo'yishda ko'rsatib o'taman. Zanjiri 50 zibin. 50 ta tishi bo'ladi. Stihl 180 degan modeldagi. Uzunroq shina qo'ysalaring ham bo'ladi-yu, sal motor nagruska bilan ishlaydi. Mana ko'rib turganlaringdek benzopilaning zanjiri o'ng tarafga soat strelkasiga qarab aylanganligi uchun tishni oldingi tarafga qarab qo'yasiz. Так, keyin shina birinchi shinaga kiygizamiz, bo'lmasa tushmaydi jo'ra. Mana shu shestronkaga tushish uchun 3/8 shakli. Блогер, да? Да. YouTube আমার ভিডিও ইনফানো মেল। Lurcu mas. Tak. Keyin gaykani bittasi kontra gayka deyiladi, bittasi основной. Mana основнойni bir marta ozgina qatirib olinadi. Bu shina o'ynab ketmasligi uchun mana qilich. Oh. Mana berini ko'rsatib qo'ying. Zanjir tortaydigan joyi mana bu. Zanjirni o'sha kamonda qilib tortilgancha shu tortiladi. Tortilish uchun kamgina mana bu gaykani aslabit qilamiz. Ana. Endi uni tarang qilib tortib turib, gaykani qotirsalang yana ozgina bo'shaydi. Shuning uchun qattiq tortib olishdan qo'rqmanglar. Mana tarang bo'ldi. Здравствуйте. Здравствуйте. Сколько это стоит? 300 рублей. 300, да? Так. Mana shunday holatga qotirilgandan keyin Расскажи. benzopilamizni baki benzin 92 benzin bilan do'xtak nimasini aralashtirib solasizlar. Zanjirni yog'lash uchun yog'ni joyi. Tak, har doimgidek mana qatsos, gaz, заводилка, рабочий ход, bu steplini deyiladi, u xolastoy xod. Обкатка qiladigan paytlaringda обязательно xolastoy xod qilinglar do'stlar, chunki agar mana bu holatda obkatka bo'lsa 20 minut mayli kuyib ketadi. Kecha bir klient qaytarib olib keldi. Shuning uchun shu sizlarga aytadigan Stihl 180 Stihl benzopilangiz bormi deb biz emlaklarimizda aytishadi. Mana bor. Xohlagan paytlarda kelishlar mumkin. Salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr.